Bu video siz uchun maxsus. Abu Dhabi turar joy majmuasiga sayohat uyushtiramiz. Bizani kuzatuvchilarimiz orasida pulini bo'lib to'lash evaziga uylardan ko'rsating degan savol juda ham ko'plab kelganligini inobatga olgan holda aynan bu video siz uchun maxsus. Assalomu alaykum, Us qurilish kanalini kuzatib boruvchi qadrli do'stlar, sizlar bilan Kamina Alo. Bugun sizlarning e'tibor markazingizda Toshkent shahar Shayxontohur tumani Huvaydo mahallasida Abu Dhabi turar joy majmuasiga sayohat uyushtiramiz. G'ishdan qurilgan 7 qavatli bino, 24 soat qo'riqlash xizmati, maktab, bog'cha, bolalar uchun o'yingoh, supermarketlar, balnitsalar. Yana nima kerak edi sizlarga? Ekskavator kerak emasmi? Avtomobilingizni qo'yish uchun joy yer ostida ham va ustida ham mavjud. Bino yaqinida Oq Tunukali nomini olgan mana bu go'zal masjid joylashgan. Agarda siz metroda sayr qilishni xush ko'rsangiz, Abu Dhabi turar joy majmuasidan Beruniy metro bekatigacha bo'lgan masofa 1,5 km. Do'stlarim, agar siz Abu Dhabi turar joy majmuasidan xonadon xarid qilsangiz, 100 kvadrat metrdan 290 kvadrat metrgacha bo'lgan xonadonlarni faqatgina korobka holatida xarid qilishingiz mumkin va siz uni o'zingiz xohlagandek ko'rinishga keltirib olishingiz mumkin. Do'stlarim, xonadonlarni naqd pul evaziga xarid qilsangiz ham bo'ladi va muddatli to'lov shartnoma asosida ham xonadon sohibiga aylanishingiz mumkin. Do'stlarim, keyingi manzil qayerda bo'lishini xohlagan bo'lardingiz? Albatta o'z fikringizni izohlarda qoldiring. Xayr, salomat bo'ling.